hayotda har bir olgan har bir soniyasi men uchun dars bo'lgan. O'shani aytaman. Hayotimni yecholmayotgan muammolarim o'z-o'zidan yechilib ketgandek, o'z-o'zidan hal bo'lib ketgandek menga tuyulyapti. U muammo emasda, oddiy jarayon, o'sha jarayonni qabul qilishim kerak. Muammo sifatida emas. Jarayon bo'lish kerak. Bo'lmoqda va bo'ladi degan maqsadda qarashim kerak ekan. Har bir jarayon o'z vaqtida o'zini vazifasini bajarayapti deb qarashim kerak. Bular hammasi meni ichimdagi jarayonlarim, ichimda bo'layotgan vaziyatlar. O'shalar bilan aynib olishim kerak. Ichimda qanday vaziyat bo'layotganligini aynib olishim kerak. Hayotdagi jamiki ustozlarimdan menga kim ustozlik qilgan bo'lsa, shu paytgacha hammasidan minnatdorman. Ta'zimdaman hammalarga. Chin qalbimdan, yuragimdan ta'zimdaman. Ular men uchun juda ham buyuk. Jamiki insonlardan minnatdorman. Vahinadan ham minnatdorman. O'shani anglatgani uchun. Bu retrit menga nima desam bo'ladi? Hayotda o'tolmaydigan, tega olmaydigan nuqtalarim bor-u, o'shalarga tegib-tegib o'tib ketdi-da, o'shalar ochilib ketdi deyman. Men juda ham minnatdorman Shahinadan ham, juda ham minnatdorman. Nasib qilgan ekan, mana Shahina yetib keldim. Bundan buyog'iga qayerda retrit bo'lsa, borishga harakat qilaman. O'zimga ruxsat berdim, ruxsat berdim. Dunyoni qaysi chekkasida bo'lmasin. Ular bilan birga bo'lishga qaror qildim. Buning uchun minnatdorman.